Va do'stlar, biz bu bitta bir joylarda tug'ildik. Qani ketdik. Bir narsalar haqida o'lishni xohlayman, nimaligini bilmayman. Eh, Kira bo'lganda hozir bir narsalar aytardi va qishloqmi? Ye. Omadni qaranglar a. Naq qishloq a. Tak, bu qishloqni o'maramiz hozir. Takoyski, Makoyski, ye. Bitta u qishloqlar, zo'rmisizlar, odam podammisizlar. Menga boyroq, ye. Bu odam kim? Voy, kimsan ey? Kimsan sen? Sen menga tanish To'xtachi. ko'rinyapsan. Sen ham menga tanish ko'rinyapsan. Artyom? Senmisan? To'xta, Voy, ey, men to'xta, nima? to'xta, to'xta, to'xta. Senmisan? Kira, sen yo'qolib ketding-u. Yo'q, men Kira o'zgarib emasman. ketibsan. Men Kira emasman. Unda nimasan? Kira-ku sen. Kirani singlisiman. Sen yolg'on gapirma, men seni va topdim. Yi, sen bilan video olishni xohlamayman men. Men video olyapman. U nimaga qishloqqa endi yangi kelganmisan? Yo'q, anchadan beri shu yerda yashayman. Sen nimaga 2 oydan beri men bilan video olmaysan, yo'qolib ketding? Ey, kompyuterimga nimalardir bo'lib ketibdi, buzilib ketibdi. Shunga hozir telefonda o'ynayapman. Ham skinsimni ham yo'qotib qo'ydim-ku sening dastingdan. Sen ku hammasini o'chirib yubording men. Qarasangchi, hozir ham skinsimni tuzdim. O'zim qiynalib. O'zing chakib tashladingmi? Nima? Rasmni chizdingmi? Nima balo? Bu qishloqlar gadoy ekan. Hech qanaqa gadoy emas deyman, bularni Do'stlar, boqaman. в общем, biz mana bu Nima? badbasharani topdik. Sen hali video olyapsanmi? Ha? Yo'q. Yo'qol. To'xta, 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 mening jonim oz. Menga tegma, lekin men tegmadim senga. Ahmoq, badbashara. Eminni videoda chiqding, qayerga ketding? Berkinib o'tiribdimi? Hech qanaqa berkinganim yo'q, sendan men qo'rqmayman. Ya, nima? Men bir oyda IQm oshganini bilasanmi qancha? Videolarni narsalar? tomosha qilib kelyapman. Ko'p IQmni kuchlantirib olmagin. Hali u darajada Xo'sh, video mayli. qo'ymadim-u, faqatgina. Rostdan videolasam? Ha. Xo'p, mana bunda o'rnatchilar bilan tanishib olaylik, do'stlar. Men keldim. Men Va yana bir oy siz meni video olmasam, oxirgi videom bo'ladi mana shu. Nega sen o'zi video olayotganda meni oldimdan chiqib sindirma, o'ldirib yuboraman. To'xta, seni. to'xta, o'ldirma, O'ldiraman, o'ldirma, o'ldirma. O'ldiraman. Sen men botsan hali ham o'sha. Meni ta Men u. hech qanaqa bot emasman, prolashib ketdim. Sen men to'xta, senchi tegma. Yo'qol, yo'qsan yen. Tegmasangchi men tutib ham ololmaysan. Videoni chippakka chiqaraman seni. В общем, короче, men bu badbasharani topganimga jahlim chiqib ketyapti. To'xta, Nimaga salom. topdim? Salom obunachilar, yaxshimisizlar? Hormanglar ishlar bilan. Yangi yilim bilan Arti seni tabriklamagandim-a? Yangi yildan bir oy oshib yerdi. Ha, bilaman uni. Sen tug'ilgan kunimga chaqiraman, xo'pmi? Seniki qachon tug'ilgan kuning? Yanvar oyining 30-ida. Iya, bir hafta qolibdi-ku. Ha, kelasan-a? Mana uyim mana shu minora. Minorangga seni. Mana uyim. Sen shu. men bilan video endi bo'lmaysanmi? Ha-ha. No. Nimaga? Pashalahi yo'qali. Jinnimisan? Nimaga arazladingmi nima? Oxirgi videomiz bilasanmi? Skinsimni yo'q qilding-ku. Sen ham menikini yo'q qilding-ku. Menga qara, Nimaga sen bilan sporlashdik-a o'zi? Yo'qol. Sen uyingga ham taklif qilmaysan-a? Ha, mayli, tanish uyim bilan, tanish mana. Ha, uying, avvalgi uying ham mana shunaqa edi, qishloqdan ketgan paytlaring. Xuddi bu, ya, maladis, lekin uying ham yaxshi ekan. Uyimdan yo'qol. Sen uying meni qabul qilmadi, tashqariga otib yubordi. Voy, yo'qol. Water drop ham qila olmaysan. Menga bera ola, hozir qilishni o'rgatib qo'yaman, ustozingdan o'rgan. Ishlab keyin, ishlab top, tushunding? Hop, berib tur, Ishlamagan beraman, ishlamaydi. beraman yana. Bunaqa ekaning bor-u. Ishlamagan ishlamaydi. Esimdan Qara. chiqarma. Esimdan chiqarmayman, lekin seni ham hozir yaxshigina Bosslikman, bo'tkaga. Bormasamchi, nima qilasan? Nima qila olasan, a? Nima qila olasan? Menda qilichim bor, o'lib yuborasan. O'laman hozir. Qotib olay, mol. To'xtasangchi, men ham yeyishni xohlayman. Obunachilarim ham meni sog'ingandir ancha. Negadir layklarimiz kamayibdi-yu, ey. Artik. Ha, nechta bo'ldi, ursang o'laman hozir. Ablah. O'zi ikkitagina sabzichang bor ekan. Ey, yaxshigina teleport qildim, bor ming narsa. Ha, men skinsimni qarasan. Qanaqa orqalarimga qara, orqamga qara. Aha, meni kichkinagidan yubkacha kiyib oldim. Qara endi sen. Nima qilay Orqamga qara. Ishtoningni hov qilib qo'ydingmi? Nima balo ishtoning nima bo'ldi? Sen ishing bo'lmasa u bilan. Invertaringga kirdi, o'zingni ko'r. Bilaman, lekin shimingni nima qilding? Ichib qo'ydingmi? Men orqamda YouTube'ning surati bor, hozir sizga ham ko'rsatay. Va mana ko'ringlar, qara, Kira senda yo'q. Men A harfdan boshlayman u YouTube'ning suratini ko'r. Mana badbasharaligingni ko'ryapsanmi? Menda seni harfing bor. Oh, seni hech qachon unutmayman, bilasanmi? Sen ablah. Xo'p, mayli, videoda seni topganimni obunachilarga jo'natib qo'yaymi? Jo'nat, to'g'ri qilasan, hamma narsani jo'nat. Sen ablah nimaga bir oy yetib ketding, yo'qolib ketding? Aytchi, nima? Kelsang aytib beraman. Qani, hikoyangni boshla, men mana shu yerdan tomosha qilib turaman. Qayerdasan? Mana shu yerdan tomosha qilib turaman. Hikoyangni boshla, boshla. Artik, boshda men sen bilan suhbatlashib, nima ustida edi? Esimdan chiqib ketdi. Keyin o'shandan keyin skinsimni senikida o'chirganimga sen ham o'chirib yubording, to'g'rimi? Ha, keyin judayam jahlim chiqdi. Keyin singlim bilan Minecraft o'ynadik. Keyin senda xafa bo'ldim. Shuning uchun bir oy, 2 oy olmadim-da. Men lekin bir oyda bor-u nimalar qildim. Seni videolaringni ko'rdim. Nega sen boshqa skins o'ynagansan? Mana skinsim bor-ku. Ha, o'zi tepada hayot. Lak blokmi nima? Tepada hayot. Ha, one blokmi? Ha, ikki qism oldim. Voy, bu mol qilib olibsan o'sha yerda. Ha, ha. Ko'rgan bo'lsang, sen ham o'shanda o'ynashni xohlasan. Like bosib obuna bo'ldim. La obunachilarni sonini ko'rsang og'zing lang ochiladi, naq. Bilasanmi? Bizni video qo'yayotganimizga почти 1 yilga bu yetaverdi. Lekin yarim yil bo'ldi hali endi. Yarim yil, 1 yil bo'lmadi. В общем 2025 da yilda olib boshlagan, to'g'rimi? Sen qilichsiz ursang-chi, o'ldirib qo'yasan. Keyin aytib beray. Ayt. O'tirib tomosha qilaman. Senikini tomosha qilmoqchiman, bor. Yo'q olay. Tura qolmay yotaman. Qara, lekin men aytib bersam hali hikoyalar ko'p. Sen qanday qilib skinsingni topganingni menga aytib ber. Men o'zim tuzdim, qara. Sen qanday qilib topding? Men в общем skinslar qidirdim-da, skins internetga kirdim, skinslar deb yozdim, keyin programmasini yukladim, keyin esa skinslardan va o'zimga o'xshagandan faqat shuni topdim, boshqasini topmadim. Do'stlar, hoziroq kanalimga obuna bo'ling va bitta like bosib va men sog'ingan bo'lsangiz bittadan like va obunagingizni avvalgidek qaytarib olmang, iltimos. Shuning uchun hamma xafa bo'ldim, ham meni bir nima deganda ham skinsimni topganimda ancha bo'ldi, sen bilan video olmoqchi edim. Xafa bo'ldim lekin. Kimdan de? Kommentariyada bizni obunachilarimiz meni haqoratlashibdi. Nima de? Kira nega ko'p gapiradi deyishibdi. Men ko'p gapirmayman, to'g'rimi? Mendami sen? Men ko'p gapirmayman. Juda ko'p gapirasan sen, ablah. O'ldirib qo'yasan, ablah. Ablah o'laman hozir. O'ldirsang yo'q, Hop, mayli do'stlar, shu yerda obuna bo'lib, like bosib va qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ying. Va ablahni topganim uchun. Men obunachilarim bilan xayrlashmoqchi edim. Ha, voy. Xayr do'stlar, obuna bo'lib, like bosing, iltimos. Agarda meni sog'ingan bo'lsangiz kommentariyada ha, qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ying, iltimos, skinslar. To'xtab tur. Keyin menga nima edi? Esimdan chiqib ketyapti. Nima? Ey, yo'q qolsa. Ketyapti, to'xtab tur. Eslab olay. Men sevzi yeb mehmon ham qilmading, borma. Yur mehmon qilaman, yur, temir ham beraman. Bo'ldi, men ketdim, yo'qolay. Kel mehmon qilaman, men ketdim. Ketyapman. Sen o'zimizni qishloqqa ketsang-chi, qachongacha mana churgan qishloqingda yashaysan? Chirgan emas, bu yer chirigan edi anchagina. Keyin ta'mirlab qo'ydim. Ke, ovqat ham beraman. Ke, o'tiramiz. Ha? Ye, bu kim bu badbashara? Voy o'ynashim, jinnimisan o'zi, bir qishloqi bo'lg'ay. Jinni. Yo, baribir Bilamsan. Seni o'tirg'izingman shu yerda toshdan ekan ko'timni Ma. ortida. Xayray, ketdim men. Olma uni. Yuraver qishlog'imizga. Ol. Qo'shib berdim-ku senga, mol. Qoch. Hey, yeyman, yeyman, to'ymay yeyman, qochib, Bilasanmi? qurib qochaman. Sen man aytaymi? Men borib, men boshqa bitta bola bilan video oldim. Kim u bola? Ismini aytchi. Ko'ting kuysin. Sendan pro ekan. Ya meni hali IQm oshganini bilmaysanmi? Ma bu Nega men qishlog'imda uryapsan? Oshpaz-ku bu, mol. Ha. Men seni uraman deb buni urib qo'ydim. Qolchi. To'xta, to'xta, to'xta. В общем, O'shim в общем, men ketdim qishloqqa, ketsang Общем. Ketdik. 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 Ketdik, men narsalarni olay. Men ketdim. Va do'stlar, Kiran topganimizdan xursand bo'lsangizlar, bitta obuna bo'lib qo'ying va xayrlashsak ham To'xtama, bo'ladi. To'xta, to'xta, xayrlashma. Men Ey. oldimga kel, endi aytmoqchi gapim esimga tushdi. Ey. Do'stlar, agarda meni sog'ingan bo'lsangiz, kommentariyada Kira nima edi? Kira Pro deb yozib qo'yinglar. Ey, Iltimos, sen like bosib promisan? obuna bo'ling, iltimos, iltimos. Agarda meni haqoratlasangiz yoki like bosmasangiz, obuna bo'lmasangiz, endi yana 2 oy video olmayman. Hech qachon. Sen ko'p gapirmay, mana bu skelet bilan yoyishsangchi, o'ldirib qo'yadi. O'ldir. Ishim yo'q mayli. ekan ko'chada, voy sharmanda. Xo'p, mayli. Endi mening IQm oshganini bilishni xohlasang, agar yana bitta video olishimiz mumkin hoziroq. Va Hoziroq mana olyapmiz-ku. Bu seni topganimga rahmat ushim. Mayli. Sen to'xtachi, meni qalay qilib topding? Qara. Men yerdan ketayotgan edim. Qishloqning mana bu tomiga tushdi ko'zim. Qarasam, bitta badbashara mana bu yerda ishlayotgan ekan, ko'rib qoldim. To'xta, o'ldirasan. Xo'p, mayli, qishloqqa ketdik. O'zim aytay. Like ham bosib Qishloqqa? qo'yinglar. O'zi bizni qishloq borib, qishloqda nima qilasan? O'ldirma, Kijon. Kijon. Like bosib obuna bo'lib qo'ying. Nimaga deganda bu xayrlashmaga qo'ymayapti va.